Do'stlar, bugun o'zbek tili tarixi bo'ylab sizlar bilan sayr qilamiz. Bu Navoiy bobomiz davri. Bu davrda o'zbek tili, ya'ni eski turkiy til yuksak darajaga ko'tarilgan. Bobomiz o'z asarlarida 60 mingdan ziyod so'zdan foydalanganlar. Bu xonliklar davri. Ajdodlarimiz o'zbek tilida gaplashishgan, asarlar yozishgan, lekin davlat darajasida tilimizga e'tibor bo'lmagan. Keyingi davrlarda jadid bobolarimiz, olimlar, shoir va yozuvchilar o'zbek tili rivoji yo'lida izlanishlar olib borishgan. Nihoyat mustaqillik yillarida o'zbek tiliga davlat tili maqomi berildi va ona tilimizni butun dunyo tanimoqda. Men tushundimki, ona tilimiz juda uzoq yillarni ortda qoldirdi. Endi faqat uni asrashimiz va rivojlantirishimiz kerak.